Pishsin shu o'lgur, ya. Hamma yeyapti-yu, dada. O'zi hozir ayron ichdik. Do'chadan keyin hojatxonaga admin bo'lasan. Dada, ana mashinangizni mindimda, bunday streshga chiqib qolibman. Bunday moshina dish bang pishdi mashina. San bola yomon zarar ko'randa bossan de. Mashina qani? Metallonga topshirib yubordim. Asablaringiz joyiga kelgandan keyin kelaman. Dada, benzinga o'tiryapman, benzinga. Benzin to'kilib ketgan ekan, maktabga kiyadigan shimim. Shu bolamni oxiri o'liksa qo'yaveraman de. Voy! Molxonada benzin bor! Dada, hojatga kirib yigitni bitta yaqindim. Haligi benzin bor edi-yu, yo'li ketib qoldi.